Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz birodarlar. Bugungi обзор imiz mana ona bola qo'y qo'zilar to'g'risiga bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, o'ng tarafingizga qizil подписаться yo obuna degan yozuv bor. O'shani bir martagina bossangiz, bizga obuna bo'lasiz. Mana hozir ikkita tug'adigan ona bola bor. Bittasini onasi sotilgan, ikkinchisi onasi ikkita bolasi bilan turibdi. Qo'yimiz 5 bosh, qo'zilarim, to'rtta bolasi, bitta onasi. Ikkitasi urg'ochi, ikkitasi qo'chqorcha. Hammasi sotiladi. Срочный pul kerak bo'ldi, shuning uchun sotiladi dedi. Nomer telefonni pastga yozib qo'yamiz. Manzilimiz Samarqand shaharni o'ziga, kaftarxonaga lokatsiyasini tashlab beradi shu nomerga telefon qilsangiz. Beshtasi bir joyga 17 million aytyapti, 16 millionga oxiri chiqadi inshaalloh. Bitta qo'chqorchasi katta bo'lib qoldi hozir. Mana ikkita solig'i ham ikkita tug'adiganlarni bolasi. Hammasi bir joyga 16 millionga beradi inshaalloh. Pul срочный zarur bo'ldi aka, shuni bitta sotib bering degani uchun shuni chiqaryapmiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Laykni bosib, fikringiz bo'lsa kommentariyaga yozasizlar inshaalloh. Zoti yaxshi, mollar yaxshi, sog'lom, yeyishi ichishi yaxshi ekan. Tashqariga olib chiqishni iloji bo'lmadi, shuning uchun ichkariga syomka qildik. Ikkita tug'adigan o'zi qo'y qo'zilar qimmat, mana ko'ryapsizlar, ikkita qo'chqorchasi ham katta bo'lib qoldi. O'zi 5 ta qo'y qo'zi, o'zi 3tasi soliq bo'lyapti, ikkitasi qo'chqor bo'lyapti. Buni olib borib ozgina boqsangiz zo'r o'zgaradi inshaalloh. Yoqqan bo'lsa bir donagina laykni bossangiz juda ham xursand bo'lamiz. Samarqand kaftarxonaga turibdi bu qo'ylarimiz. Do'stlar, videomiz mana shulardan iborat edi. Kim mana shunaqa chorva boqayotgan bo'lsa, silos kerak bo'lsa, qopli silosimiz kelyapti. Manzilimiz Samarqandga, dastavka Samarqand shahrining ichiga dastavkasi bor, 50 tog'anga. Nomer telefonimiz 93 337 98 14. Narxiga to'xtalib o'taylik. Narxi 24 million mingdan 24 ming 26 ming so'm. Yamaga bosilgani 26 ming so'm. Shunday turish qoplangani 24 ming so'm. Vodiydan olib kelingan 20 kilolik, hammasi doni yaxshi, donli silos azizlar. Keyin bizlarga mollar kelyapti, yangi partiya mollar kelgan. Yoqqan ana shu nomerga telefon qilsangiz, Angus, Simmental, Greenford hamma zotdan bor, Avlikol hamma zotdan bor. Narxi 18 milliondan 24,5 million so'mgacha. Yoshi 6 oydan 10 oylikgacha. Do'stlar, Simmental sigirimiz ham kelgan. 1 oy bo'ldi qochirganimizga. Endi olganmi, olmaganmi? Endi doktor 1 oydan keyin 2 oy bo'lsa, keyin tekshirsa bo'lar ekan. Shuning uchun hali olganmi, olmaganmi bilmaymiz. Birinchi qorimga narxi 30 million so'm. Dastavka xizmatlarimiz bor azizlar. Mana qo'ylarni ko'ryapsizlarmi? Sog'lom haqiqatdan ham.